Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi vahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa alihi wa ashabihi alayhim ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetlik aziz musulmonlar. Musulmonlarning chiqish yo'li nada? Musulmonlar ustidagi bu zulm, bu zillat, bu xorliq va tarixdagi zulm rekordini buzib tashlagan bu qadar ig'ir zulmlarning musulmonlarning ustiga kelishidagi sabab va musulmonlar onundan qandoq qutuldi, qandoq chiqdi degan haqida bir dars tayyorlagan. Bu haqda izdangina manlam emas. Umumatan musulmonlar jumladan musulmonlarning siyosiy jihatdagi yo'lboshchilari va diniy jihatdagi yetakchi ustozlari hamma soha o'zining iqtidorining yetishicha izlangan bu haqda. Yani men bu haqda 8 xil omilni bunun da asosan xulosalab chiqdim. Birinchi, musulmonlarning chiqish yo'li ilm. Ilmda musulmonlar Allah subhanahu va taolo buyrug'inidek islom dini talab qilganidek ve özünün bugünkü hayatida özünün mevcudiyetini saklap kılış, terakki kıldırış, dünyada devlet, cemiyet, cemaat bulup yaşaş ve özünün insani hak hukuku, dini cihetteki salahiyetine layık yaşaş için kereklik boğan qanda ilim bolsa, şu ilimlarning hammini çokum elish ve ügünish ve bu haqda yetishish birinchi musulmonlarning chiqish yo'li. Çünkü bu haqda Allah subhanahu va taolo bu nurg'un ta'limotlarni bergan. Ikkinchi, iymon. Allah subhanahu va taolo musulmonlarni aziz qilishga, musulmonlarni g'olib qilishga, musulmonlarni qudratli qilishga, musulmonlarni hur qilishga nurg'un yo'lida va'da qilgan. Buning ichidagi eng muhim, eng asosli omil iymon omili. Alloh taolo buningga iymonni shart qildi. Nima uchun? Chunki iman insanı Allah'a bağlaydıgan birden bir yol. İman insanı aziz kılıdıgan birden bir yol. İman insanı özü yaşavatkan bu dünyanı, bu kainatını ve bütün etrafındaki hemen nesinin sırrını şişiş ve özünün dünyaya kelip ketiştiki maksat sırlarını bölüştiki asaslık bir amil. Asaslık amil. Şunun için insan iman arkalık izzet girişidir, iman arkalık hürlük girişidir. Allah subhanahu ve taala insanı yaratışıdırlam hür kılıp yaratkan ve hür yaşaşqa buyurgan ve insanın Allah'tan başka kul bulap kalıdığan her kandak nesige kul bulap kılıştın Allah subhanahu ve taala tostu çekledi. Hatta Allah'tan başka bir nesige hakiki şekilde kul bulap kılıştıkının özüne Allah bilen özünün oturustaki münasebetinin üzülüp ketişideki amil dep mi? Bayan kıldı bunu şirk ya ki küfürlük dep tunusak mı buludu. Üçüncüsü Müslümanların cüllünüşü ve bu harlıktan kutuluşudaki çıkış yolu cemaat. Cemaat
birlik. Bu haqda mı biz to'xtalamiz. To'rtinchisi pishib yetilgan tajribalik bir rahbar, yetakchi. Musulmonlar shu rahbarning ostiga uyushganda, rahbarning yetakchiligi bilan manganda va bir pishgan rahbarning idorasi ostida bo'lgan chaqda musulmonlar yana bu zillatdan qutuladi. Beshinchisi ittihazul asbab, sababini qilish. Har qanday ishning sababini qilish. Sababini qilish. Ya'ni sababni tutish, sababni hozirlash. Oltinchisi at-tahdid laha, planlik, sistemalik, nishonli holatda ish olib berish. Her bir hareketinin, ya her bir davaның, yoki musulmon qilgan her bir ishning cho'qim nishoni, plani va shu nishon planga yetishdagi bosqichlari muayyanlashgan bo'lishi. Yettinchisi al-jihad bi anwa'ihi, jihad qilish. Bu jihadning turlari ko'p, vositalari ko'p. Bu haqda sakkizinchisi as-sabru vas-subat. Kirgan yo'ldan yanmaslik. Mustahkam turish. Da'vadan voz kechmaslik va iymon orqali bekitilgan nishondan aslo keniga chekinmaslik. Toki Allohga yo'laqqanga qadar, yo g'albiga erishganga qadar. Mana bu 8 turlik omil mening qarashimda musulmonlarning g'albi qilishi, musulmonlarning o'zining mavjudligiga erishishi, musulmonlarning cho'qim bu zulm, bu xorlik, bu beshiga kelgan turlik musibatlardan qutulishning yo'li. Bu bulam emas, balkim buningdan boshqa nurg'un sohalar bor. Ammo bu sohaning har birida men bir dars bilan buni har bir sonlarga tanıştırıman ve bunu bildiriman. Biz bu musulmonlarning chiqish yo'li degan temaning birinchi halqasi bo'lgan ilm halqasida birinchi darsda azroq to'xtaldik. Ikkinchi halqasi iymon halqasi. Bu halqada bugun to'xtalmoqchi. Endi bu xorlikdan qutulishning yo'li iymon. Allah Teala imanını şart etti. İman bunundaki asaslık amil. İman insanın dünyaya yaratılışındaki asaslık maksat. Yaşayışındaki asaslık maksat. Allah Subhanahu ve Taala'nın bütün dünyanı yaratıştaki asaslık maksat. Allah'ın peygamberlerini evetişteki asaslık maksat. Allah Subhanahu ve Taala'nın rızalığına erişip cennetke kirishdiki asaslık maksat. Hatta cennet dozaqning yaratilishidagi asosiy maqsad mı? Bu iman bu. Mana bu imandan ibaret bu maksat üçün biz dünyaya kelgan ve bu maksat üçün yaşaymiz ve bu maksat bilen bu imanni vücutga chiqarish bilan anıdan keyin biz izzatga, hürlikka erishimiz. Yani imanning bu kadar qimmatini biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuvandagi bir hadisi bilan yuritib bermoqchi. An Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال موسى يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به قال قل يا موسى لا إله إلا الله قال يا ربي كل عبادك يقولون هذا قال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله رواه ابن حاكم.
Abi Said al-Hudri radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisolatu vasallamning munda bir so'zini rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Musa alayhisolatu vasallamning so'zini rivoyat qilib, Musa alayhisolatu vasallam: "Ey Robbim, men seni aslaydigan va sana u orqali duo qiladigan bir narsani ugutib qo'ysang" deb Allah subhanahu va taologa nido qiladi. Ya'ni seni aslash uchun bir zikrni ugutib qo'ygin. Sana duo qilish uchun bir duo ugutib qo'ygin deb Allah subhanahu va taologa nido qilganda Allah: "Ey Musa, sen la ilaha illalloh degan deb Allah bunga buyurdi. Musa alayhisolatu vasallam bundan hayron qoladi. Ey Allah Rabbim, hamma bandalaring bu so'zni deydi. Musulmonlarning hammasi deydi. La ilaha illallahni hamma bandalar deydi. Men sendan xos, ayrim başqa bandalaring uqmaydigan, başqa bandalaringga demagan, bildimagan bir so'zni ugutib qo'ysang demakchi deb Allah subhanahu va taologa shunda nido qiladi. Allah deydi Musa alayhisalomga tushuntirib, agar 7 qat osmon va u osmonni gullantirayotgan, taraqqiy qildigan mendan boshqa butun malaika, inson, jin, onundan başqa hamma narsalar 7 qat zamin bir pallaga qo'yilsa, bir nimaninki jinning bir pallasiga qo'yilsa, la ilaha illalloh yana bir pallasiga qo'yilsa, la ilaha illalloh hammani besib ketadi deb Musa alayhisolatu vasallamga bu hadisda tushundirdi. Demak, Allah subhanahu va taoloning oldida iymonning naqadar e'tiborli ekanligini, naqadar muhim ekanligini, la ilaha illalloh degan so'zning arshidan, kursidan, osmondan, zamindan, tog'dan, toshdan, insondan, butun narsalardan ham ulug', muhim ekanligini Allah şu narsalarning hammadan kassa kechitki, ammo la ilaha illalloh degan bir bandasidan kechmaydiganligi, la ilaha illalloh degan bir bandasini xor qilmaydiganligi, la ilaha illalloh degan bandasiga qilgan va'dasini cho'qim amalga oshiradiganligi, uning xilof qilmaydiganligini mana bu hadis bizga ko'rsatadi, birodarlar. Demak, bu iman shuncha qimmatli, shunchalik muhim, ahamiyatli. Bu la ilaha illalloh Allah subhanahu va taoloning oldida shu qadar vazni eg'ir, Allohning oldida shu qadar e'tiborli bu so'z. Bu so'zni degan musulmon ham shu qadar ahamiyatli. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning yana bir hadisida la zavalud dunya khayrun min an yuhraqa damul muslim. Bir musulmonning qinining to'kalganligidan butun dunyoning ming qitim vayron bo'lganligi, ming qitim dunyoning vayron bo'lganligi yaxshi deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayon qilgan. Demak, Allah subhanahu va taoloning oldida bu qadar muhim inson. Allohning oldida bu qadar muhim bu mu'min. Allohning oldida bu qadar ulug' va aziz bu musulmon birodarlar. Ammo insonni bu izzatga erishtirgan, bu ulug'likka erishtirgan, butun narsalar bir pallaga qo'yilgan chig'ida la ilaha illalloh bir pallaga qo'yilsa, bisib ketadigan bu la ilaha illallohning mazmuni nima? Ma'nosi nima? Nimaga asosan bu shunchalik muhim desa, bu la ilaha illalloh Allohga insonning qilgan qasami bu. La ilaha illalloh Allohga insonning qilgan ahdisi bu. La ilaha illalloh bilan qilgan ahdi bu. La ilaha illalloh bilan qilgan ahdi bu. İnson mana bu ahdi bilan Allohga bog'lanadi.
Mana bu ahdi bilan inson Allohni o'zining keyniga ola oladi. İnson mana bu ahdi bilan haqiqiy qimmatlik vazni ig'ir bo'ladi birodarlar. Bu la ilaha illalloh ekanlar. La ilaha illalloh degan so'z bu ikki asosdan tarkib topgan. Birinchi, avvalgi tarafi inkor qilish. Avvalgi tarafi inkor qilish, tinish va ikkinchi illalloh degan bu so'z isbotlash. İspatlash. Bu yerda la ilaha illalloh degan so'zdagi iloh degan ma'no eng muhim, eng ahamiyatli bir ma'no. İloh deganni Allohdan boshqa hamma narsadan la ilaha degan iloh yo'q. Iloh mavjud emas. Iloh faqat o iloh degan sifat hech kimga loyiq emas. Faqat Allohga loyiq. Allohlam iloh. Allohlam shu iloh degan sifatga tegishlik bu degan bo'ladi. Endi bu Alloh qalamni isbotlagan, Allohdan boshqa hammadan inkor qilib, hammadan uni yo'qqa chiqargan bu iloh nima degan ma'noda? Shayxul Islom Ibn Taymiyya rahimahulloh ilohni val ma'budul muta' degan. İnson uni yaxshi ko'rib turib, ulug'lab turib, xarbulab turib, qo'qab turib, ayminib turib, uning cho'ngliqidan haybat qilib turib, bo'ysuniladigan, qulluq qiladigan zot degan bo'ladi deb bayon qilgan. İbn Rajabmi ilahni allazi yuta'u fala yu'sa haybatan lah ve iclalan ve muhabbeten ve xavfan ve xashyatan degan. Uning ulug'ligi, cho'ngligidan inson haybat qilib turib, uning qudrati va kattaligidan inson qo'rqib turib, uning ne'mat insonga bergan ne'matidan va uning ne'mat beradigan zotligidan inson yaxshi ko'rib turib, eningdan inson eni ulug'lab turib, bo'ysuniladigan, itoat qilinadigan, mutlaq osiylik qilinmaydigan zot iloh degan bo'ladi deb sifatlagan. Demak, ilohning asosiy ma'nosi bo'ysunish, qo'qish, tayinish, yulinish, o'zining butun ishlarini uningga topshirish, eningdan har qanday umidni eningga bog'lash, eningga ishonch qilish, mujassamlangan holatdagi birdan bir bo'ysunilishga va qul bo'lishga tegishli zot degan bo'ladi deb ilohni shunday tasvirlagan. Buni Allohning g'ayridan butunlay inkor qilib turib, Allohga isbotlagan inson sendillam qo'rqaman ya Rabbim, sağlam bo'ysunaman, sağlam itoat qilaman, sen sizg'an yo'ldalam yashayman, sen tuzgan tuzum bilan hayot kechiraman. Men faqat va faqat sana bugundan boshlab tava, hayotim, mamatim, hamma narsam sana tava. Men har qanday qulchilik qilinadigan narsadan o'zimning qulchiligini uzib, faqat sağlam qulchilik qildim degan bo'ladi deb tasvirlagan birodarlar. Demak, la ilaha illalloh mana bu insonni Allohga bağlaydigan birden bir kelime buluşu, Allah'tan başkasına boysunish, Allah'tan başkasına qo'rqish, Allah subhanahu ve Taala'dan başkasına teslim buluş, Allah subhanahu ve Taala'dan başkasının razılıkını izleş, Allah subhanahu ve Taala'dan başkasına işenci qilish, Allah'tan başkasına tayinishdan ibaret, bütün ibadetlerinin hammasidan üzülüp, yegane Allah'a teslim buluşunu ve boysunishni ifadelep berdiğin bir ma'no bu. İnsan bu söz bilen Allah'a tavab bo'lib ketadi. Onun hayat mamat Allah'a tavab bo'lib ketadi. Onun bütün
işi Allah'a tava bo'lib ketadi. Shuning uchun bu la ilaha illalloh ana shundoq muhim, ana shundoq ahamiyatli birodarlar. Mana bu la ilaha illallohning ma'nosini ifodalab beradigan yana bir hadis bor. Buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illalloh ve enne Muhammeden Resulullah ve iqami salah ve ita'i zakah ve savmi Ramazan ve haccil bayt. Bu hadiste İslam'ın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir binaga o'xshatgan İslam'ni. Ama İslam bir binaga o'xshasa, tuvanda deyiladigan 5 turlik ibadet ve 5 turlik amil İslam'ni ko'tarib turadigan, xuddi binoni ko'tarib turadigan g'ul toshga o'xshash bir g'ul tosh bu İslamning g'ul tashi bu. Bu 5 turlik amil bilan İslamning binosi mavjud, İslam mavjud. Müslüman şunun bilen İslam'dan ibaret bir binanın içindeki bir insana bir azaga aylanıdı deb Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayan etdi. Bunun birincisi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyiş. Yani yukarıda deyilgen Allah subhanahu ve ta'ala'dan başkasına boysunmayman. Allah'tan başkasına baş egmeymen. Hayatımni Allah kılam atıvettim. Allah sızgan yoldalam yaşayman. Men Allah'ın kulu. Bundan ken hem işimge Allah ige digen bu itiqad bilen. Ama Allah subhanahu ve ta'alaga boysunup kulçılık kılışının yolunu kimden alımız? Neden alımız degende? Hazreti Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den alımın. Muhammedur Resulullah'dan ügünümün. Muhammedur Resulullah'ın kaldırıp koygan miraseden alımın. Ve şu boyunca yaşayman. Digellik ne? İslam nezeriye cihette bizi ügetti buradarlar. İkamet salah, bu bunun ameliyeti bu. Müslüman o 7 minutda bir kıtım Allah subhanahu ve ta'alaga secde kıldı. Allah subhanahu ve ta'alaga beşini koydu. O 7 minutda bir kıtım Allah'a beşini koyuş bilen men senin kulun, men senin benden, men sağlam itaat kılman, senilam uluglayman, senin buyruğun, hükmen ne bu olsa şunun razı ya Rabbim. Digenni ispatlash uchun amaliyati bilan, haqiqati bilan, hayoti bilan va buni atrofga bildirish uchun men Allohning quli deganni bildirish uchun namoz yo'l qo'yilgan birodarlar. Bu namoz badaniy ibodatlarning bir simvoli bu. İnsan o'zining hayotim bilan qo'limdan, a'zolimdan keladigan har qanday ibodatlarim bilan men Allah'ın kulu digerlikni isbotlash. Ve ita'i zakat berish. Bu zakat berish iqtisod bilan bo'ladi. İnsan hayotda o'zining mavjudiyati yana birisi iqtisod bilan bo'ladi. Zakat berish orqali inson shahodatga qanday amal qilgan bo'ladi desa, ma iqtisod mening emas, uni sen berding. Onu senin berişin bilen ben igi buldum. Bana bunu berişte sen sinaş, imtihan kılışın berdin. Bunu yaxşılık işletiş, yaxşılık yollarına xarjlaş, aşı arkalık menin sana yakınlaşımını ve senin huzuruna bağlan çağda mükafat, ecri ilişimini sen bana nisp kıldın ya Rabbim. Bu senin benim kolumdaki amanetin. Ben bunu sen neye göstersen şu yer işletemem. Bana bunu işte belgilep bakan yol bilen erişimen, belgilep bakan yol bilen tabimen ve belgilep bakan yol bilen tögütemen. Bu senin benim kolumdaki amanetin. Bu benim emas. Deyişni daim bendige esletiş için davamlık müşündak bir xil itiqad ve on bilen yaşaştık için bir Müslüman Allah subhanahu wa ta'ala zakatını farz kılgan birodarlar. Mana bu insan bu arkalık özünün malları da hem Allah'a boşun tutqanlıqını, şu la ilahe illallah'ın ma'nosini amalga oshirganligi bu yerdan chiqadi. Ve savmi Ramazan ro'zasi orqali inson nafsi shahvati bilan
nefsi şehvetiga qarshi turadiganligi, o'zining nefsi shahvetini tizginlaydiganligi, nefsi shahvetini kontrol qiladiganligi. Bu orqali ya Rabbi, mening nefsim sana qol, mening shahvetim sana qol, mening manfaatim sana qol. Ey Rabbim, men buningda sening deganingning sirtiga chiqmayman. Qalbim nimani o'z ko'rsatsin, nimaga qiziq bo'lsin, nimani menga chiroyli ko'rsatsin, men yanala shu sening chiroyli ko'rsatgan sen başlagan yo'ldan chiqmayman degan orqali o'zining nafsini idora qilib, nefsimdimi sana bo'ysunaman, menimdimi sana bo'ysunaman, o'zimning jismidimi sana bo'ysunaman, hamma tarafdan sana bo'ysunaman. Mushu la ilaha illalloh degan so'zimda qat'iy yanmayman, bu so'zimga xiloflik qilmayman, bu qasamimni buzmayman degan mushu ma'noni bildirish uchun ro'zani Alloh subhanahu va taolo bizga farz qilgan birodarlar. 5. farz haj farziyati. Haj mana inson labbayk Allohumma deb Alloh subhanahu va taoloning oldiga, ey Alloh, sen meni chaqiribsa, men sening chaqiriqingga ijobat qildim deb vatanini, uyini, ota-onasini, bolasini, tilini, kiyim-kechagini, yemak-ichmakini o'zi ko'ngan, o'zi yashab kelgan muhitini hammani tashlab, yot bir muhitga berib, boshqa bir kiyimni kiyish orqali, boshqa tomoqlarni yeyish orqali, boshqa muhitda yashash orqali, ey Allah, men sening quling. Menga nega chaqirsan men ashyaga boraman, nimaga buyursang shuni qilaman, nimani ustimga atsang men bu vazifani ado qilaman. Mening qalbimda bog'lanib qotgan ne uy, ne bola, ne ota-ona, ne mal dunyo, ne muhit, hech narsa yo'q. Hammasi sen uchun fido. Hammani sana bag'ishlayman. Hammasi sening buyruqing ostida bo'ladi ya Rabbim deganlikni isbotlash uchun Allah subhanahu va taolo mana buni farz qilgan birodarlar. Biz mana bu ibodatlar orqali o'zimizning hayotida la ilaha illalloh, Allah'dan başqa qul bo'lmayman, Allah'dan başqasiga bosh egmayman degan mushkil ma'nodagi haqiqiy iymonni aytgan chog'imizda va bu so'zimizga haqiqiy ega bo'lib turgan chog'imizda va bu so'zimizni rost bo'lgan chog'imizda Alloh subhanahu va taolo bizga chiqish yo'lini berdi birodarlar. Shuning uchun bu la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan bu so'zni o'rganishimiz lozim, tushunishimiz lozim, to'liq bilishimiz lozim va bu so'zning shartlari, talab taqozzolarini haqiqiy xabardor bo'lishimiz lozim. Bugungi musibat la ilaha illalloh demaganlikda emas, balkim uning ma'nosini tushunib, mazmunini haqiqiy bilib, o nimani talab qilib buni uqib demaganlikda bo'lib ketganlik birodarlar. Bugungi musibat bu. Bugun musulmonlarning musibati bu. Gerçi haqiqiy deganlar bo'lsa-mu, ammo ular oz bo'lganlikdan bugun Alloh subhanahu va taoloning bizga rahmati kelmoqda. Shuna bu iymon yuqorida deyilgan shakldagi inson o'zini Allohga atab turib, beg'ishlab turib, hamma narsani lillahi mulku samawati val arz. Allohning mulki, mendagi hamma narsa Allohning mulki. Hatto men Allohning mulki, butun narsa Allohning mulki. Men ig'dochilik qilgan hatto ma jonni yo'q. Chunki jonni o'zim xohlagancha o'lishga ruxsat yo'q madinda. Bu Allohning, Alloh xohlagan yo'lda o'lsam, Alloh eng katta ajr bersa, uning g'ayrida o'lsam Alloh meni jazolaydi degan e'tiqod bilan bu dinga kirishimiz, bu dinni qabul qilishimiz va bu din bilan yashashimiz lozim birodarlar. Biz o'zimizning tasavvurimizni islomga, fikrimizni islomga, axloqimizni islomga, hayotimizda islomga, amaliyatimizda islomga, Qur'onga tatbiqlab turib yashashimiz lozim bu yerda. İslam bizden bunu talep qiladi. İslam bizni buni chaqiradi. Mush shaklda haqiqiy bir Alloh rozi bo'lgudek mu'min bo'lsak, la ilaha illalloh ahlidan bo'lsak, butun hamma narsaning oldida besib ketadigan bir so'zning ahlidan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo bizni cho'qim bu zulmdan, bu xorliqdan, bu qulluqdan bizni qutqizadi birodarlar.
Allah subhanahu wa ta'ala bizni bu haqiqiy la ilaha illallahning ahlidan qilsin. Allah bizni haqiqiy la ilaha illalloh uchun yashag'ilni nasib qilsin.